O'lib ketganingiz yaxshi emasmidi? Izabel, Oyim, siz nima, Tommy amakini yaxshi ko'rishlariga chidolmayapsiz? Izabel, nega bunday deyapsan? Oyim va Tommy amaki har kuni birga yotishdi. Yetar. Sizlarga qaytish uchun nimalar qilganimni bilasanmi? Yo'q. Oldingizga qaytish uchun boshimdan nimalar o'tganini bilasanmi? Yer yutsin seni. Sen nima qilding? La'nati uyimga va bolalarimga nima qilding, Grace? Ukam bilan menga xiyonat qilding. Bunday qilmaganimni bilasan. O'z uyimda ukam bilan menga xiyonat qilding. Ozroq qurolingni tashla. Biror muammo bormi? Qurolingni tashla dedim. Tomi, uyga qaytib kel. Otangizni bilaman sen. Yaqinlashma. Sen bo'ldi, bo'ldi. Uyga bo'ldi. kiring. Urush qahramonisiz sen. Men qahramon emasman. Sen bo'ldi. Men hech qanaqa qahramon emasman. Qurolni tashla. Nima qilmoqchisan? Menga o'q uzasanmi? Sen. Ha? Sen qurolni tashla hoziroq. Qani meni otib tashlang! Jin ursin! Otib tashlang meni! Bir daqiqa berilsin.